Assalomu alaykum azizlar. Bizning navbatdagi sayohatimiz Qashqadaryo viloyatining Tatar qishlog'ida joylashgan sharsharalarga bo'ldi. Ya'ni Tatar qishlog'i o'sha tog'larga sayohatimiz. Biz hozir mana bu yo'l yangi Qashqadaryo va Surxondaryoni bog'lab turuvchi, Yakkabog' va Sarosiyo tumanlarini bog'lab turuvchi yangi yo'l qurilyapti. O'sha joydamiz. Manzara o'ta go'zal, ajoyib. Hozir manzaralarni ko'ramiz. O'lmay qolishingiz ham mumkin. Yolg'on endi Toshkentga deydi. Salom. Ko'rak. Tabiiy ko'rak. Uzoqda u. Manzara vahshiy go'zal. Bu darajada chiroyliligini o'ylamagan. Tatar qishlog'ini o'zigacha kelganman, oldin kelganimda. Lekin bu joylarga sharsharasiga, bu joyga kelmaganim. Endi hozir mana bunday uzun katta yo'l qilib qo'yganiga vahshiy ideal, cho'tki ko'rinyapti. Manzarani ham ochib bergan. Sun'iy ravishda portlatish, har xil yo'llar bilan darani ancha kengaytirgan. Shuni hisobiga dahshat, o'ta go'zal. Nasib yo'l bitgandan keyin albatta bu yerga turistlar, o'zi mahalliy sayohatchilar juda ko'pchilik bu yo'ldan o'tib ko'rish uchun ham keladi. Bu ham ancha turizmga ancha foydasi deyapti. Bu Zarmosga ketadigan taksilar. Zarmosga qatnaydigan. Tepada Zarmos qishlog'i bor, unga mashina bilan chiqib borish qiyin. Shu yergacha eshak bilan kelishar ekan, bozorni olib kelib, olib ketishar ekan. 2 soatlik yo'l ekan. Mana hozir mashina shu joygacha kelar ekan. Keyin bu yog'iga piyoda sayohatni bosamiz. Dahshat. Mana bu yerlarda o'pirib, yo'l ochib, yo'lni kattalashtirib kelishyapti. Bu yozlarda hali yo'lda ishchilari hali ishni boshlamagan ekan. Yo'lda ishni boshlagandan keyin bu tarafga mashina bilan kelishga qo'ymas ekan. Mana mashinalar shu joygacha kelib qo'yganiga hamma piyoda ketyapti. Cho'tki manzara go'zal. Mana taassurotlar qanday? Nasıl acıdı? Qanday bo'lyapti?
Dahshat, ta'sirlab bo'lmaydi. Prezident. Manzara qanday? Manzara dahshat, ta'sirlab bo'lmaydigan. Hissiyotdan ajib bo'lmaydi. Mana Tatarda Bekobod tumanidagi Qashqadaryo viloyati Bekobod tumani Tatar qishlog'ida joylashgan sharchalar. Menga umid keldi. Qizildaryo. Qayting. Xalasmi ishlaymi yordam bering. Ya hozir ajudan. Amalladim bunga. Ne bırak bir şey ya.
toshlanadi. Toshlangan kattalik. Chegara hududlarda mana tosh bitta o'tgan. Shunaqa vaziyatdan bora kerak boshqa. Mana shu joyda tepadan shitib yemirib pastga tekislab ketishar ekan. Tepa yoqlarda ham xuddi shunaqa joylar bor ekan. Yo'lni ochishda mana shunday usuldan foydalanib tepadan pastga portlatib pastga tushirib kelishar ekan. Shu metod bilan olib kelishar ekan. Keyin yaxshi mana bu mana shu yergacha hozir yengil mashina bemalol keladi. Hali yog'iga peshkam piyoda borishadi. Sharsharaga tomosha qilib xohlaganlar yana ozroq xohlaganlar shu joygacha mashina bilan kelsalaringiz bo'lar ekan. Bu yerga kelgandan keyin yog'iga Sharsharagacha. Sharshara nomi Qizildaryo sharsharasi.
Sharsharani nomi Qizildaryo sharsharasi ekan. O'sha undan keyin ham ozroq eshak yo'l bor. Sharsharagacha hozircha yo'lda Sharsharagacha olib borishgan ekan. Undan yog'iga ham piyoda borib tomosha qilsalaringiz manzara o'ta go'zal. Bolalar. Men shu yergacha mashina bilan kelib. Keyin men Yakkabog'da Tatar qishlog'ida dam oladigan joylar, oilaviy dam oladigan joylar, do'stlar davrasida dam oladigan joylar juda ko'p. Sizlar u joyga oilaviy do'stlar bilan kelib, bu yerga mashina bilan kelib, mana 1 soatda 2 soatga kelib, tomosha qilib, tog'ni ichkarisini tomosha qilib, manzarani tomosha qilib, manzaralarni tomosha qilib ketsalaringiz albatta zo'r bo'ladi. Bu joyda aniq lokatsiyasi Yakkabog' tumanidagi Tatar qishlog'ida oxirgi qishloq. Shu Tatar qishlog'idan bu yog'iga boshlanadi o'zi. Lekin manzara o'ta go'zal. Bugungi sana 12-aprel bo'lsa, lolalar katta bo'lib ochilgan. Hozir ham yana ham teparoqlariga chiqqanimizda lolalar ochilib, endi ochilaman deb chiqqan joylarini ham ko'rdik. Chiqyapti hali. Manzara go'zal, ta'riflashga tiloj. Bu joylarda kelib ko'rish kerak faqat. Sirajiddin. Juda ham chiroyli joylar, hammaga tavsiya qilaman. Hozir mashina shergacha kelib, yo'l qilib ancha chiroyli qilib qo'yishibdi. O'zbek. Tog'da bir narsaga e'tibor berganman. Tog'larga chiqqanda, ayniqsa Qashqadaryo tog'larida juda bilinadi. O'sha joyda aholisi ham aytadi. Ertalab soat 1 gacha sharqdan g'arbga, ya'ni quyosh chiqishdan quyosh botishga shamol esadi. Bulutlar o'sha tomonga qarab keladi. Endi soat 1 dan keyin esa g'arbdan sharqqa qarab teskari. Endi bizlarning nazarimizda tog'lik aholilarning gapi bo'yicha tog' tomonga shamol tog' tomonga teskari esadi. O'sha narsaga ko'p guvoh bo'lganman. Bulutlar keladi, yog'ib yana qaytib ketadi. Buni men ko'proq shu Qashqadaryoning tog'larida uchratganman. Mana bizning bugungi sayohatimiz o'z nihoyasiga yetmoqda. Keyingi sayohatlarda ko'rishguncha hammalaringizga mana shu ayniqsa o'sha Qashqadaryo shu atrofda, ya'ni Yakkabog'ga yaqin joyda turadiganlar aynan mana shu joyga hozirgi kunda kelib ko'rish tavsiya qilaman. Albatta kun ochiq vaqtida kelish yaxshi, ayniqsa osmon ko'm-ko'k bo'ladi, bulutlar o'zgacha chiroyli bo'ladi. O'sha manzarani ko'rish, bahro olish albatta bu yozda ham kelgan yaxshi, yozda ham tabiati ancha o'zgacha go'zal bo'ladi, lekin baribir o'z vaqtida lolalar ochilgan lolalarni ko'rib ketasizlar. Kelishlaringizni tavsiya qilaman. Keyingi sayohatlarda ko'rishguncha